Assalomu alaykum, Meta Master Uzni kuzatib boruvchilar. Mana bugungi mashinalarimiz birin-ketin metan propan установка qilib bermoqdamiz. Gentra mashinamiz, Gentra mashinamizga metan установка qilib bermoqdamiz, 100 talik ballonlar bilan. Va keyingi Gentramizga esa propan установка qilib berdik. Full komplektda. Bunga qo'yilgan jihozlar турецкий Atkir reduktor. Reduktorimiz miyasi Basiko 24 ga 4, Polsha, Yevropa gaz, original. Injektorimiz, форсунка miz esa Avtogaz Tech maxsus Fagmin, одноразовый Fagmin ishlaklari bilan chiqarilgan. Четкий, ideal qilib joylab berganmiz. Orqasiga ko'rishingiz mumkin, запаска ni joyiga 48 talik bilan tabletkani joyiga qo'yib berganmiz. Итальянский armaturalar bilan. Va Nexia 3 mashinamizga esa metan установка qilib bermoqdamiz. Bu mashinamizga qo'yiladigan jihozlarimiz miyasiga emas, qo'ygan miyamizga. At 12 reduktorimiz, Royal форсунка miz, Gofas 200 stak miyamiz. Orqasiga esa 90 talik Agar o'sha metan установка qilib berganmiz. Ko'rishingiz mumkin. Usta bolalarimiz ishlamoqda birin-ketin. Ideal qilib joylab berganmiz. Kimga agar mana shunday sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, Meta Master o'ziga aloqaga chiqishingiz mumkin. Pastda nomer qoldiramiz.